Janob payg'ambarimizni huzurlariga kelib savol qilishdiki, yo Allohning rasuli, Allohning nazdidagi eng yaxshi amallardan xabar bering. Birinchisi o'z vaqtida o'qilgan namoz, ikkinchisi ota-onaga yaxshilik qilish deb javob qildilar. Namozni o'qiymiz, lekin otamiz, onamiz dunyodan barvaqt o'tib ketishgan, kimga yaxshilik qilishimiz kerak, ya Allohning rasuli dedilar. Amaking hayotmi? Amakim hayot. Amakingni duosini olgin, amaki ham ota o'rnida ota dedilar. Onang o'tgan bo'lsa, xolang hayotmi? A, xolam hayot. Xolani duosini olgin, xola ona o'rnida ona dedilar. Mana shunday qavmi qarindosh, yor birodarlar bilan yaxshi bir siylay rahmda bo'lgan, oqibatda bo'lgan farzandni xulqidan qabrda yotgan ota-onani ruhi shod bo'lar ekan.